Mana shu to'rov pishadi, xudo xohlasa. Bular уже chiroyli bo'lib qoldi, etlari ham zo'r bo'lib. Nimani ko'rdingiz, Mavlik o'ldi. Hozir oldingi rasmini ham ko'rsataman, Mavlik o'ldi sizga. Jun bosib, xuniga chiqib yotuvdi. Mana hali chekkasi kichkina. Kichkina emas bu ham. Bu ham kelyapti-da, mana sekin olishni boshladi. 2 oyda xudo xohlasa. Hozir 4-5 kilodan nima yeyishyapti kunjara. Ertami 2,5, kechpay 2,5. Ular hali kichkina tashqaridagilar. Bu ham уже 1,28 bo'ldi mana uni ham bo'yi. Mana hali sementalga gibrid. Bu ham zo'r bo'lyapti, xudo xohlasa. Ular shvedchalar. Bular ham o'zgarib qoldi. Bo'zaychaga o'xshab turishardi, basharalari ham nimaga o'xshab qoldi уже. Bu yerda ochib yubordim kecha, buzib, нахуй, блядь, sasib ketdi o'g'ilni ichi. Tepadan teshik ochdim. O, tepa свет tag'idan. Ha. Yotaver, bezovta. Shunaqa gaplar.